Assalomu alaykum. Demak, bugungi kunda nafaqat oilalarni, balki jamiyatni qiynayotgan savol ham xuddi shunaqa. Nima uchun qizlarimiz zo'ravonlikka uchrayapti yoki nima uchun qizlarimiz zo'ravonlikka uchrasa ham chidab yashashyapti va oxir-oqibat bu fojiali yakun topyapti. Buni ijtimoiy tarmoqlarda ham, ommaviy axborot vositalarida ham juda ko'p guvohi bo'lyapmiz. Demak, hamma narsani tub ildizini biz doim nima qilamiz? Bolalikdan qidiramiz. Har bitta mutaxassis o'zini sohasiga tayyorlanadi. Masalan, iqtisodchi iqtisod sohasiga, pedagog o'qituvchi ta'lim sohasiga tayyorlanadi. Xuddi shunday qiz farzand ham nima qiladi? Oilaga tayyorlanadi. Oilaga tayyorlanganda biz uni nimaga tayyorlasak, u o'shanga tayyor bo'lib qurollanib boradi. Endi biz oilada qiz bolaga qanaqa tarbiya beryapmiz? Uni qanaqa so'zlar bilan, uni qanaqa ko'rsatmalar, qanaqa qadriyatlar va e'tiqodlar bilan oilaga tayyorlayapmiz? Juda ko'p e'tibor beriladigan narsa nima qiladi? Borgan joyingda agar sen mana shu ishni qilsang, seni haydab yuborishadi. Sen eshik-meshik yurasan. Sendan voz kechishadi, ya'ni hali qiz oila nimaligini bilmaydi, er nimaligini bilmaydi, qaynona nimaligini bilmaydi, lekin uni xuddi biz nima qilamiz? Jangohga kuzatayotgandek kuzatamiz. Borgandan keyin nima bo'ladi? Agar haqiqatda oila shu qadriyatlar bilan tarbiyalangan bo'lsa, qiz albatta o'sha nasilaga duchor bo'ladi. Lekin sabr qiladi, chidaydi. Chunki unga biz nima qilganmiz, qanaqa qoidani singdirganmiz? Sen agar yaxshi bo'lsang, mana shunaqa qilmaydi, yomon bo'lsang, mana shunaqa munosabatda bo'lishadi deb unga singdirganimiz uchun u aybni o'zidan qidiradi. Ya'ni men agar yaxshi bo'lganimda menga nisbatan bunaqa munosabatda bo'lishmas edi. Demak, meni o'zimda qanaqadir kamchiligi bor yoki meni o'zimni qanaqadir aybim bor. Men chidashim kerak, sabr qilishim kerak dedi-da, oxir oqibat zo'ravonlik qurboni bo'ladi. Yana bitta sababi bu qo'rquv. Ya'ni u oilada zo'ravonlik muhiti yo'q. Hech kim kelinga nisbatan zulm qilmayapti, hech kim kelinga nisbatan yomon munosabatda bo'lmayapti. Lekin kelin har doim qo'rquv va hadikda yashaydi. Ya'ni qachonlardir unga nisbatan zo'ravonlik qilishlari mumkin va har bitta xatti-harakatda o'sha holatni izlay boshlaydi. Va oxir-oqibat o'sha holatga olib keluvchi xatti-harakatlarni ham bajarishi mumkin. Bu ongsiz ravishda ro'y beradi. Ya'ni u o'zini ong ostidagi ota-onasi tomonidan tarbiya davomida singdirilgan yoki o'sha jamiyatda qoida qolib bo'lib qolgan qadriyatlar asosida harakatlanadi. Ya'ni mana shunaqa bo'lish kerak edi, nima uchun shunday bo'lmayapti va ha, ana topdim. Demak, mana boshlandi deb keyin yana kurashga kirishi mumkin. Yana bitta sababi insonlar o'zlari biz hayotdagi har bitta voqea hodisani agar munosabatlar deb hisoblaydigan bo'lsak, o'zlariga mos munosabatlar bo'ladigan muhitni tanlaydi. Ya'ni agar u qurbon obrazida tarbiyalangan, o'stirilgan qiz bo'lsa, aynan zulm qiladigan oilani tanlab boradi va o'sha zulmga chidab yashaydi. O'z huquqini ham talab qilmaydi. Agar huquqimni talab qilsam, demak, men yaxshi qiz bo'lmayman. Agar huquqimni talab qilsam, men ota-onam orzusidagi qiz bo'lmayman. Agar huquqimni talab qilsam, ota-onamning uyiga qaytib boraman. Agar ota-onamning uyiga qaytib borsam, odamlar nima deydi? Ularni tarbiyasini oqlamagan bo'laman, deydi-da. Demak, o'sha voqeada vaqtida nuqta qo'yishi kerak bo'lgan joyda voqeani rivojiga olib keladigan xatti-harakatlarni bajarishni boshlaydi. Askarni biz jangga tayyorlaymiz-ku, xuddi shunga o'xshab, u ham demak, men keldim, mana shu xatti-harakatlarga tayyorman degan aqida bilan boradigan xonadoniga.
va juda ham xotirjam qabul qiladi zo'ravonliklarni. Demak, shunaqa bo'lish kerak ekan. Menga bu narsani aytishgan edi, ogohlantirishgan edi. Va qo'shimchasiga, demak, unda aybdorlik hissi bor. Men o'zim yomon bo'lganim uchun shu narsa sodir bo'lyapti. U yana yoqishga harakat qiladi, o'zini o'zgartirishga harakat qiladi, yana tan olinishga harakat qiladi va bu harakatlari ba'zida besamar ketishi mumkin. Nima uchun deganda, u baxtli yasha olmaydi, u qo'rqib yashaydi. Agar u uni taqdirga ajrim bitilgan bo'lsa ham, mana shu oilani saqlab qolishga harakat qiladi. Tabiiyki, bu oilada uni o'rni bo'lmagandan keyin, bu oilada uni qadri bo'lmagandan keyin o'zini qadrsizlayotgan insonni qadrlashmaydi. Ya'ni o'zini qadrlamagani uchun uni qadrlashmaydi.